Bu maşina umuman reklamaga muhtoj emas. Lekin bu maşinanın karakteristikalarını eşitip sizlarga azgina ulaşkim keldi. Guinnesslar rekordiga 2 marotaba kirgan maşina. Yani Zikr 001 haqida bugün sizler bilan gaplashamiz. Tayyor bo'lsangiz, ketdik. Slalom uslubi haqida eshitganmisiz? Slalom bu mashinani qay darajada manevrlarni yaxshi o'tishini tekshiradigan uslubdan biri hisoblanadi. Bu mashina esa 50 ta ketma-ket terilgan konuslarni 49 sekundda o'tganligi uchun Guinnesslar kitoblar rekordiga kiritilgan. Pavorotlarda, manevrlarda, mashinaning stabilizatsiyasi hamda uning tezligi bunaqa natijaga erishishga yordam bergan. Bu mashina esa Zikr 001. Aytib o'tganimdek, 2 ta kriteriya bo'yicha Guinnesslar kitoblar rekordiga kiritilgan bo'lsa, yana bittasi bo'lsa drift. Bu mashina dunyoda elektromobillar orasida 207 km soatda driftga kirgan mashina hisoblanib, bu ham Guinnesslar rekordlar kitobiga kiritilgan hisoblanadi. Ya'ni 207 km soat tezlikda mashina drift manevrini amalga oshirgan. Boshida aytganimdek, bu mashina reklamaga muhtoj emas. Bu mashinaga qiziqqan odamlar mashinani juda ham zo'r bilishadi. Men esa sizlarga qisqacha bu mashina haqida hamma ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilaman. Mashinaning eng asosiy parametri, mashinaning shunday darajada mashhurlikka erishganligining sababini aytaman. Bu mashinaning ot kuchi. Bu mashinada 542 ot kuchi mavjud hamda mashinani oldi hamda orqa balonlari tortadi. Mashinamiz 100 kilovat soatga ega bo'lgan batareyka bilan jihozlangan hamda bitta zaryadkada 606 km masofani bemalol bosib o'ta oladi. Bu mashinaning 3 xil pozitsiyasi mavjud. Bir zaryadda 550 km, 606 km hamda 700 km masofani bosib o'tadigan variantlari bor. Bu mashinamiz komplektatsiyasi bo'yicha eng fulli bo'lmasa-da, lekin texnik xarakteristikasi eng fulli bilan bir xil. Ular bilan faqatgina mayda-chuyda narsalari bilan farq qiladi. Uni video davomida albatta aytib o'taman. Xo'p, mashinani dizayniga e'tibor bersak, mashinaning dizayni umuman hozirgi kundagi mashinalarning birontasiga o'xshamaydi. Negaki mashina yangi, nima deydi? Yangi asr texnologiyalari mashinaga joylashtirilganligi sabab bu mashinaning dizayni ham nima deydi, robot sifatmi yoki high-techmi nima deydi, bu yangicha uslubda dizayni ishlangan. Chunki buni faralari o'zi buni dizayni haqida juda ham ko'p narsani aytib turibdi. Chunki bu mashinada asosiy farasi pastda joylashtirilgan, lekin uni tepasida uni ko'zlari deymizmi, qo'shimcha kunduzgi yoritish chiroqlari deymizmi, qo'shimcha faraga o'xshash lampalari joylashtirilgan. Zikr 001 elektromobili butunlay har tomonlama kameralarga ega hamda bu mashinada naqd 12 ta kamera joylashtirilgan. O'zi oldi qismini qarasak, oldida o'zida bitta, ikkita kamera joylashtirilgan. Bokovoy tomonlarida esa har bitta tomonda 3tadan kamera mavjud. Bu degani mashina sizga 3D formatda 360 gradus kamerani juda ham tiniq hamda realni qilib ko'rsatib bera oladi.
Nimagaki, masalan, ko'pchiligi shiraka ugolni qilib ko'rsatsa, bu mashina sizga realni distansiyalargacha cho'tki qilib ko'rsatib beradi. 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 mashinada naqd 11 ta kamera joylashtirilgan. Bu laboratoriyamizda nimagadir Fransiyani shahri mujassamlashtirilgan. Nimagaligini bilsangiz, bemalol kommentariyada yozib qoldiring. Mashinani oldi tarafi, ya'ni oldini dizayniga kommentariyada baho berib o'ting. 1dan 5 gacha bo'lgan shkalada baho berib, bemalol kommentariyada o'z izohlaringizni yozishingiz mumkin. Biz esa mashinani yon tomoniga o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, mashinaning g'ildiraklari bahaybat hamda yo'l bilan stipleniyani juda ham zo'r qilib ushab beradi, chunki mashina 0 dan 100 gacha 3.8 sekundda tezlanadi. G'ildiraklarning razmeri 21 radiuslik hisoblanib, juda ham yumshoq podveskaga ega mashina. Bu mashinaning faralariga e'tibor bermasak bo'lmaydi, chunki bu mashinaning farasi nerealnik ko'rinishga ega. Bugungi kun uchun juda yangi hamda bunaqa faralar hali dunyo endi ko'rib kelyapti bunaqa faralar. Ko'rib turganingizdek, har bitta detaliga e'tibor berilgan, ya'ni bittagina mana shu monoqoshning ichida nechta detal terilib chiqilgan. Buni albatta yaqinroq qilib ko'rsatib o'tamiz hammasini. Zikrning farasini ichiga o'zining kompaniyasini, ya'ni Zikr yozuvi muhrlangan hamda bu yerda ko'rib turganingizdek, 1ta, 2ta, 3ta kamerasi orqa tarafida mavjud mashinamiz. Bu mashina Zikr 001 mashinasi har taraflama krutoy bo'lishga harakat qilgan. Negaki uni balonlari ham katta. Mashinani o'zi 3.8 sekundda 0 dan 100 gacha tezlanadi hamda uni bagaj ham realni gektarlik bagaj. Chunki ko'rib turibsiz, bu bagajga bemalol bir 2 kishi menimcha uxlab ketsa ham bo'ladi yo'lda. Juda ham katta bagajga ega mashinamiz. Hamda bagajnikni o'ng tarafida har doimdagidek, ya'ni premialni mashinalarningidagi o'zining sabufer mavjud, a chap tarafida esa mayda razyom bor. Ya'ni mayda chuda narsalarni menimcha ozgina qo'yib qo'ysa bo'ladi bu razyomga. Xo'p. Mashinamizni har doimgidek komplektatsiyasini ko'rib chiqar edik, bagajnikni tagida joylashtirilgan. Bu mashinamizda esa komplektatsiyasi, ya'ni o'zining ichidagi jihozlari orqa bagajda emas, balki oldindagi bagajda joylashtirilgan hammasi. Uni ham ko'rib o'tamiz hammasini. Hozir esa buni pastki qismini ochsak, buni ko'rib turamizki, pastki yergacha cho'zilgan chuqur joy bor. Bu yerga endi o'zi egasini o'zi biladi, nima solib qo'yishni, qanday qilib ishlatishni. O'zi keyin bemalol ishlatavoradi xohlaganicha. Albatta bagajimiz elektronli. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mashinaning orqa lobovoyi ham sonsa zashitni qilingan, hamda lobovoyning tepasida kichkinagina skromniy spoiler joylashtirilgan. Mana oldi bagajida unga tegishli bo'lgan komplektatsiya joylashtirilgan, ya'ni bu uning kompressor kleyi hamda kryuki, ya'ni buksirovochni kryuk hamda o'zining zaryadchigi mujassam. Bu zaryadchik 3 kilovatlik zaryadchik hisoblanadi hamda 7 kilovatlik zaryadchik o'zini komplektatsiyasida ham mavjud. Mashinaning ichki saloniga ham o'tib oldik. Mashinamizni saloni butunlay Napa koja hamda alkantara bilan qoplangan hamda iloji boricha tomli svetlardan ishlatilgan. Buni tepa qismi polnostyu qanaqadir boshqacha materialda oq rangda qilingan, lekin endi mana bu o'rta tarpetkasiga bitta e'tibor bilan qarasangiz, bu yoq o'rtasi yaltiroq. Bu nikel deymizmi, xrom deymizmi, ish qilib mana shu yaltiroq materialdan ishlatilgan hamda mana bu dizayn uslubini bir baholab o'tib ketasiz albatta. Bu yerda ko'k to'rburchakchalar bilan qanaqadir o'zgacha dizayn qilingan mashinaga.
Mashinani podsvetkasini bemalol monitor orqali boshqarsangiz bo'ladi. Uning podsvetkasini rangi juda ham ko'p. Oq rangdan tortib bir taxminan bir 18 yo 20 xil rangi mavjud mashinada. Hamda bu monitori Android monitor, xohlagan programmangizni ishlatsangiz bo'ladi. Hamma funksiyasi va asosan monitor orqali boshqariladi. Mashinani selektor korobka передачasiga ham e'tibor bilan juda ham qaraymiz. Nimaga? Chunki mashina selektori juda ham noodatiy. Как будто bu mashinani kaliti turganga o'xshaydi, lekin bu aslida skorus hisoblanadi. Hamda uni pastga tortish orqali siz mashinani skorusini o'zgartirishingiz mumkin. Hamda to'xtaganingizda parking knopkasini bosasiz. Ko'rib turganingizdek, parkingni bosgandan keyin sideniya hamda rul o'zini sal orqaroqqa joylashtiriladi. Nimaga? Chunki mashinadan siz tushib ketishingizni oldindan biladi, shuning uchun ham yo'lovchi uchun, haydovchi uchun maksimal darajada qulaylik yaratib bera oladi. Mana bu selektor передачasining yonida ko'rib turganingizdek shaybacha mavjud. Bu esa multimedia boshqaruvi hamda ovozni o'chirib yoqish uchun ishlatiladi. Bu barimiz ham formasi simmetrichni emas, ya'ni faqatgina haydovchi uchun chiroyli qilib, haydovchiga qulay qilingan. Buni knopkalari sensor ham emas, bu taktilni knopka hisoblanadi. U taktilni knopka rullarda ham ishlatilgan. Bu o'zi nima degan savolga, masalan, agar iPhone'ni 7, 8-inchi iPhone'la ishlatgan bo'lsangiz, ularda knopka mavjud, lekin u taktilni bo'ladi. Ya'ni siz qattiqroq bosganingizda mayda vibratsiya chiqarib, как будто knopka bosganingizdek ashushenya bildiradigan sensor knopkalar hisoblanadi. Bu o'rtada siz bu yerdan klimat kontrolni oldingi labovoyga yo'naltirishingiz mumkin. Orqa labovoyni isitish knopkasi bor. O'rtasida esa avariyka knopkasi, bu yerda kamerasiga kirish uchun maxsus knopka va eng ko'pchilik mashinalarda uchramaydigan noodatiy narsadan bittasi bu bardachokni ochish knopkasi haydovchi tomonidan mana bu taktilni knopka orqali ochiladi. Mana ko'rib turibsiz. Buni yopish mexanizmski, lekin ochish knopka orqali. Bunaqasi hali bironta mashinada menimcha yo'q. Xo'p, mashinani ruliga qaraymiz. Rulida ortiqcha umuman hech narsa yo'q. O'zini zikrni belgisi hamda mana bu yerda ko'rib turibsiz. O'zini menyusi bor, hamda bu yoqda ovoz, ya'ni multimedia boshqaruv, bu yoqisi sizga ko'rinmay turgan cruise control boshqaruvi hisoblanadi. Yo'lda ketayotganingizda mana shu to'rburchak joyini o'zida 4 xil knopka mavjud. Agar siz 2 marotaba tepasidagi knopkani bossangiz, yo'lda ketayotganingizda sizda adaptiv cruise control yonadi. Hamda mashina avtomatikki polosani ushlab, o'zi tormozlab, o'zi tezlanib ish qilib, hamma narsani o'zi qiladi. Ya'ni juda aqlli. Bu yoqda esa regulirovka hisoblanadi. Hozir hech narsaga kirmagan. Masalan, biz mana bu yerda rulni regulirovkasiga kirsak, mana bu knopkalar orqali biz rulni bemalol regulirovka qilishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, tepaga, pastga, ichkariga hamda tashqariga. Albatta, ko'rinib turgan knopkalar emas. Bu yerdagi taktilni 4 sensori bor. Ushbu sensorlar orqali hammasi boshqariladi. Bu mashinamizda premialni akustika, ya'ni Yamaha tomonidan ishlab chiqarilgan kolonkalar joylashtirilgan. Mashinamizda proyeksionni display mavjud. Ushbu proyeksionni displayda hamma narsa ko'rinib turibdi. Hattoki men rulni boshqarayotganimda ham strelkachalar bilan hammasini ko'rsatib turibdi. Mashinaning sideniyalari boshqaruvi xuddi boshqa mashinalarga o'xshab, sideniyasining tagi qismida o'zining regulirovkasi mavjud. Sideniyani oldi qismini pastga ko'tarib tushirish, sideniyani o'zini ko'tarib tushirish, orqaga, oldinga hamda spinkani orqaga, oldinga boshqarsangiz bo'ladi. Mashinani bari haqida ozgina davom ettiramiz. Mashinani zavod qilishingiz uchun, mashinani ochishingiz uchun sizga zikrni o'zini kartasi yordam beradi. Bu o'zini chexoli hisoblanadi hamda ichida o'zini NFC kartasi mavjud. Ushbu karta orqali siz mashinani ochib, yopib ham bilasiz. Zavod qilishingiz uchun ushbu karta
sizga qo'l keladi. Ko'rib turganingizdek, mana zikrni rasmi, uni qayerga qo'ysangiz mashina ochilishini ko'rsatib turibdi hamda orqasiga zikr yozuv muhrlangan. Bu kartani siz bitta joyiga qo'yib, mashinani skorostga qo'yganingizdan keyin xuddi shu kartani olib turib, o'rniga telefoningizni bespravodniy zaryadkaga qo'yib ketishingiz mumkin. Hamda bu yoqda 2 ta podstakannik mavjud. Barni ochilishlariga ham bitta qaraymiz. Bitta knopka bosish orqali biz barni ochamiz. Bu yerda USB orqali, Type-C orqali hamda 12 wattlik, ya'ni prikuritel uchun razyom mavjud. Ushbu hamma razyomlar orqali siz telefoningizni bemalol zaryadga qo'yib ketsangiz bo'ladi. Mashinamiz aytib o'tganimdek Zikr 001 eng full pozitsiyasida emas, lekin xarakteristikalari, texnik xarakteristikalari demoqchiman. Eng fullniki bilan bir xil, ularni farqlarini hozir bitta-bitta sanab o'taman qo'ldan kelgancha. Xo'p, eng birinchi farqi bilsangiz agar, eng full variantida knopka orqali eshik ochiladi hamda tormozni bosganingizda eshik yopiladi. Lekin bizda eng full varianti emas, shuning uchun eshik o'zimiz o'rganib qolgandek qo'l bilan yopiladi. Oldi sideniyalarida abagrev, abduf, massaj tizimlari mavjud, orqa sideniyasida esa yo'q. Eng full variantida bo'lsa, orqa sideniyasida ham bu funksiyalar bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bu mashinamiz aytib o'tganimdek yangi asr mashinasi, shuning uchun bu mashinamizda daje deflektorlari ham yo'q. Ya'ni ko'rib turganingizdek butunlay tarpetkaga cho'zilgan. Mana bu monitor tagida cho'zilgan oddigina, lekin juda ham chiroyli qilib yasalgan ushbu nima deymiz? Vixit deymizmi yoki buni ham deflektor deb atasa bo'ladimi yo'qmi bilmayman, chunki buni qo'l bilan hech qanaqa regulirovka qilib bo'lmaydi. Faqatgina siz monitor orqali konditsioner nastroykaga kirganingizdan keyin monitor orqali havoni qayerga uflashini o'zingiz belgilaysiz. Bu mashinaning orqa taraflari ham birmuncha kam funksiyalarga ega emas. Bu degan funksiyasi juda ko'p. Har birtasini bitta-bitta sanab chiqaman. Xo'p, mashinaning lampochkalari, sensorning bu yoqda orqa sideniya o'ng tarafda o'tirgan odamlar uchun bilmadim nimaga balkim bu именно bitta odam uchun biznes klass mashina sifatiga ham kirishiga yordam bergan deb o'ylayman, chunki oldindagi sideniyani regulirovka qilsa bo'ladi orqada o'tirib turib. Hamda deflektorlarga yaxshilab e'tibor beramiz. O'rtasida joylashgan deflektorlardan tashqari mashinani stoykasida ham deflektorlari mavjud. Bu degani har tomonlama mashinani ichida, ya'ni orqasida o'tirgan odam uchun ham konditsioner zo'r qilib sovutib beradi. Mashinani tomi panorama tom bo'lib, uni lyuki ham yo'q, uni pardasi ham yo'q. Lekin polni zatemnyonni qilingan, ya'ni quyosh nurlari unaqa o'tkir bo'lib, mashinani isitib tashlamaydi. Xo'p, buni pastki qismida esa, barni oxirida, pastki qismida telefonni zaryadlash uchun 2 ta port, bittasi Type-C, bittasi esa USB. Sideniyalari perforirovmay, aytib o'tganimdek, eng full variantida abagrev hamda abduflari bo'lishi kerak. Xo'p, bu yoqda esa har bitta sideniyaga detskiy kreslo o'rnatish uchun o'zini maxsus joyi ham mavjud. Mashinani podlokotnikini tushirganda juda ham katta podlokotnikka ega bo'lasiz, bu yoq kojinli. Bu yoqda esa bilmadim nima uchun, balkim telefon qo'yib qo'yish uchundir, joyi mavjud. Bu yoqda ham rezinka qilingan. Buni chetida bo'lsa, eng qiziq narsa mashinani spinkasini regulirovka qilish uchun o'zini knopkalari bor. Chap taraf hamda o'ng taraf yo'lovchilar uchun bu bemalol zo'r qulaylik yaratib bera oladi. Qolgan qismlariga bemalol videorolikda o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin.
Hozirgi kunda bu mashina aynan shu modeli sotuvda mavjud. Agar qiziqqanlar bo'lsa, bemalol o'zimizning nomerlarga telefon qilib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Kelib, salonimizga tashrif buyurib, test drive qilib ham ko'rishingiz mumkin. Faqatgina sizga shoshilishni maslahat berib qolaman, chunki bu mashina menimcha ko'pga qop ketmasdan o'z egasini topadi. Hamda hozir men sizlarga bu mashinaning 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqishini ko'rsatib o'taman. Ya'ni realni shunaqa vaqtda chiqa oladimi yoki yo'q. Buni albatta siz bilan birga ko'rib o'tamiz. Bu mashina haqidagi fikrim to'g'risini aytganda realni juda ham zo'r nimagaki bu mashinani haydayotganingizda bu mashina nimalarga qodirligini bilsangiz nima deydi? Emotsiyalaringiz ichingizda qaynab ketadi. Endi buni to'g'risi buni haydab ko'rgan odam menimcha tushunsa kerak. Chunki bitta mana gazni bosishning o'zida o'zi boshni aylantirib yuboradi bu mashina. Ichida o'tirgan odamlargacha ish qilib bu mashina prosta nerealni pushka desa ham bo'ladi. To'g'risi BYD Hanni mingan paytim undan oldin endi bunaqa zo'r mashinalarda o'tirib ko'rmaganim uchun uni samolyot, raketa deb o'ylagandim. Lekin haqiqiy raketa mana bu mashina bo'ladimi deb o'ylab turibman. Chunki BYD Han kitobida 309 sekundda 100 ga chiqadi deb yozilgan bo'lsa, bu 01 ga tez, ya'ni 308 sekundda 100 ga chiqadi deb qo'ygan. Endi zikrni o'ylab topgan odamlarga gap yo'q. Bunaqa katta gavdada hamma turdagi mashinani iloji boricha bitta mashinaga tiqishga harakat qilishgan, menimcha ularning qo'lidan kelgan deb ham o'ylayman. Tekis yo'lga to'g'rilab olamiz. Menimcha mana shu yerlar bo'ladi. Yana tabloga qo'yib bo'ladimi? Tabloga menimcha zikrda 0 dan 100 gacha tekshirishni qo'yib bo'lmaydi. Xo'p. Videoga olib boramiz hamda montaj davomida necha sekundda 0 dan 100 gacha chiqqanini ko'ramiz. Mustahkamroq, qattiqroq o'shan kamerani. Tushyapsizmi? 1 2 3 Uçuk gittiyizdi. Montaj davomida albatta tekshiramiz hamda menimcha bu juda ham zo'r ko'rsatkichlarni ko'rsatib bera oldi. Hozirda mashinaning ichida 3 kishi bo'lib harakatlandik. Mana biz hozir sizlar bilan 1 kishi bo'lib 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqishini ko'rib o'tamiz. Tayyor bo'lsangiz 1 2 3 100 gacha mana ko'rganingizdek 3 kishidan ko'ra 1 kishi bo'lib harakatlanganimda albatta mashina juda ham tez harakatlandi. Chunki har bitta melachovka ham 0 dan 100 gacha bo'lgan uskoreniyada rol o'ynaydi. Pogodniy условия, mashinada necha kishi o'tirganligi, qay darajada endi hamma narsa bor. Bu yerda melachovka narsalar hammasi rol o'ynaydi. Kelinglar endi qaytib olib biz o'zimizlarni operatorlarni mashinaga o'tirgizib olaylik. China Motors'da qoling, China Motors xalq tanlovi.